Minutga gaplasha olay. Bir minut. Nima gaplashasiz, aka? Nima bu, qiz bola ovozini qilib, qiz bolalarga o'xshab. Nima deganingiz? Nima Qilig'ingni to'g'irlasang bo'lmaydi, gavdangni qara, katta eshigingni qara. Nima qilayotgan ekanman? Allo. Да, assalomu alaykum. Qalaysiz, tanidingizmi? Man Charos. Yangi yo'lli Charos bor-ku. Bo'pti. Xo'p, jonim, ko'rishamiz. Bo'ldi, Mening bo'ldi. o'rtog'imga qilib bering. Og'ayni. Bir minutga gaplasha olay. Bir minut. Nima gaplashasiz, aka? Nima bu, qiz bola ovozini qilib, qiz bolalarga o'xshab. Nima deganingiz? Nima Qilig'ingni to'g'irlasang bo'lmaydi, gavdangni qara, katta eshigingni qara. Nima qilayotgan ekanman man? Nima u, qiz bolalarni aldab olsa, qiz bola. Hazillashyapman, nima qilyapman? Nega qilasan? Nima qilibdi? Hazillashyapman, yubka kiyib o'ynab yuribmanmi man? Yo, qotgan ishingni qara, nima? Nima qilayotgan ekanman? Bir minutga bu yoqqa qarab oling, bir minut, bir minut. Bir minut, братан, bir minut. Tushunmadim, nima bo'lyapti? Bir minut. Okey. Muxlisizman просто. Ani odam ko'pligiga chekiga tortib olishim. Mani ham tanishimni sinab bering. Bashiring qo'ysa shunaqa demaysanmi?